Davlatimiz rahbari raisligida joriy yilning 21-oktyabr kuni o'tkazilgan Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida amalga oshirilgan ishlar natijadorligi va kelgusidagi ustuvor vazifalar yuzasidan video selektor yig'ilishida ustuvor vazifalar belgilab berildi. Topshiriqlar ijrosini ta'minlash maqsadida joylarda amaliy ishlar olib borilmoqda. Yashil makon umummilliy loyihasi doirasida xonadonlar kesimida mevali ko'chatlarni ko'paytirish yuzasidan o'tkazilgan seminar tafsilotlari hozirgi lavhamizda. Shofirkonlik Faxriddin Isomov ish ko'zini biladigan usta dehqon, bog'dorchilik ilmini puxta egallagan fidoi insonlardan biridir. Qahramonimiz 85 yoshni qarshi olayotgan bo'lsa-da, doimiy izlanishda. U kishining shaxsiy tomorqasi xazinaga aylantirilgan. Ayniqsa mevaning eng serhosil bozor chaqqon navlarini ko'paytirishda, 90 bosh ekinlardan mo'l hosil olishda, qolaversa gulchilikda keksa dehqonning ish andozalari tahsinga loyiq. Viloyat miqyosida tashkil etilgan ko'rgazmali seminar jarayonida Isomovlar xonadonda to'plangan tajribalar borasida alohida so'z yuritildi. Bozorlarimizda mahsulotdan to'ldirish, oziq-ovqat mahsulotlaridan to'ldirib, xonadonlarimizni og'irni yengil qilishdan asosiy maqsad qilib olganmiz. Mana bir misol qilib aytishimiz mumkin, Shofirkon tumanida har bir qarich yerdan aholimiz samarali foydalanib kelyapti. Yashil makon umummilliy dasturi bo'yicha mana shu xonadon usta dehqon deb bilsak bo'ladi. Hozir ko'rgazmali seminarni asosan shu yerdan boshladik. Nafaqat tuman yoki mahallalar, hattoki viloyat mutaxassislarini ham shu yerga jalb qildik. Bundan asosiy maqsad nima? Asosiy maqsad shu viloyatimizda, Buxoro viloyatida har bitta xonadon kerak bo'lsa mana shunda ko'chatchilik bilan bir yilda tomorqadan 2 marta emas, 3 marta hosil olish bilan bu juda katta mul hosil yig'ib olishimizga zamin yaratiladi. Ayni palla mevali ko'chatlar danagini yerga qadash mavsumi hisoblanadi. Bu borada Faxriddin Isomovning o'z ish usullari bor. Seminar qatnashchilari zahmatkash bog'bonning o'tgan yili ekilgan ko'chatlarni ko'zdan kechirib yangi mavsumda urug' qadash jarayonlariga guvoh bo'ldilar. Mevali daraxtlarni yetishtirish uchun bizga yarasha sirlari bor. Albatta buni siri shundan iboratki, avvalambor payvandda kuchli bo'lish kerak. Undan keyin biz nima qilishimiz kerak? Payvandni eng mo'darak joyini ayirib, serhosil joyini olib payvand qilishimiz kerak. Ana undan keyin biz adashmay o'sha daraxtdan bemalol kelajakda yaxshi serhosil daraxt bo'lishini bemalol kutsak bo'ladi. Ko'rgazmali seminarda sohaga daxldor mutaxassislar, ilg'or tomorqa yer egalari to'plangan tajribalardan, qolaversa berilgan tavsiya va maslahatlar orqali o'zlari uchun yetarli xulosalarga ega bo'ldilar.